Ukajonim, bormisan? Anchadan beri ko'rinmay qolding. Ish qursin ekan, a? Bir uyda turib ko'risholmaymiz ham. Yaxshimi ishlaring? Ishga ketayotgandim. Aka, to'xtang. Siz gapirmasa o'zingizdan bilmayapsiz. Kenja farzandmanman bu uyda. Uy menga qolishi kerak. Sizga 2 kun muhlat, uyi bo'shating tezroq. Yoshingiz 40 ga qarab ketdi. Nimaga erishdingiz shu paytgacha? Na moshinangiz bor, na uyingiz bor. Voy ukajonim, 2 kun deyapsiz, 2 kunda nimaga ulguraman? Ozgina vaqt qo'shib ber, muhlat ber ozgina. Bilganingizni qiling. Adajonisi, man sizni tushunmay qoldim. Akajonga nimaga unaqa muomala qilyapsiz? Aqllilik qilma, o'zim bilaman. Adasi, ozgina ishlaringiz yurishib pul topganingizga kibrga berilibsiz. Balkim akajonni ham rizqlarini sizga berayotgandir. Esingizdami? To'yimizdan oldin akajonni mashinalarda uchrashuvga kelardingiz men bilan ko'rishish uchun. Shu mashinalarni sotib to'yimizni qilib berdilar. Siz uchun borini berdilar, hech nimani qizg'anmadilar. Aslida bu uyga sizdan ham mandan ham ko'ra akajonni haqlari bor. 2 kun deyapsiz, 2 kunda nimaga ulguraman? Ozgina vaqt qo'shib ber, muhlat ber ozgina. Shokir aka, ish tugadi-yu, hamma ketdi, ketmaysizmi? Bugun shu yerda qolaman, boradigan joyim yo'q. Shokir aka, sizni tashqarida bir yigit so'rab keldi. Tinchlikmikan? Qani yurchi. Ukam, tinchlikmi? Ozgina vaqt bersang, keliningni olib chiqib ketaman kvartira topsam. Ishxonamgacha kelishing shartmidi? Yuring aka, ofisga kirib chiqaylik. Tinchlikmi? Ustarim kir, ukajonim. Bo'ladigan gap gapiring, yuring. Uka, xo'jayinni aralashtirishing shartmidi? O'zimiz hal qilib olardik, uka. Nimalar deyapsiz aka? Boyiga olgan uyimni akamga rasmiylashtirib bering. Ye qoyil aka. Aka ukachiliklaringizga ko'z tegmasin. Uka siz uchun ikki xonalik uy xarid qiluvdi. Siz yaxshi ishlaganingiz uchun biz buni uch xonalik qildik aka. Uylar muborak bo'lsin aka. Xo'jayin hazillashyapsiz? Ukajon, nimalar deyapti? Hech qanaqa hazil yo'q aka. O'zingiz aytarsiz, Samarqand центр da Chayka rezident. Uying bo'lsa shetdan bo'lsin derdingiz aka. Yaxshi yomon gapimga uzr aka. Ustim kir, ukajonim. Muhimi qalbingiz kirmasin.